Dünyanın yetekçi biyolog olimlari yer sayyorasi qariyib 4,5 milyard yil ilgari paydo bo'lganligini ilmiy izlanishlarda asoslab berishgan. Uning atigi 29%dan ortiqrog'i quruqlikka, qolgan qismi esa dengiz va okeanlarga to'g'ri keladi. Shundan ishlov beriladigan maydonlari bor yo'g'i 11%ni tashkil qilar ekan. Insonlar uchun zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarining 88%ini yetishtirib beradi. Ana shu raqamlarning o'zi ham bebaho xazina bo'lgan ona zaminning har qarich ichidan unumli foydalanish ne kadar muhim ekanligini ko'rsatib turibdi. Azaldan Surxon zamini o'zining sarxil mevalari, vitaminga boy poliz va sabzavot mahsulotlari bilan xaridorlar e'tiborini tortib kelgan. Surxondaryo viloyatidan salkam 200 km olisda Boysun tumanining tog'li hududida joylashgan Duoba mahallasi tomon o'tsangiz, mehnat faxriysi Ramazon bobo Abdullayevning olma, yong'oq bog'ini ko'rasiz. Qarangki, tog'ning notekis relyefida bir tekis o'sgan olma daraxtlari bo'yi kichik bo'lsa-da, shoxidagi mevasini zo'rg'a ko'tarib turibdi. Uy sharoitida bog' tashkil qilgan bog'bonning aytishicha, olma daraxti parvarish qilinayotgan ushbu bog'ning har gektaridan 40-45 tonaga yaqin hosil olinar ekan. Olmadan biz har yili maksimum 20 milliongacha daromad olamiz. Bozorga qishloqdoshlarimiz olib borib sotadi, o'zimiz ham sotamiz. Bozorda qayerning olmasi? Gumatakning olmasi. Hamma gumatakning olmasini oladi. Nimaga? Bularga dori bermaymiz. Parvarishi hamma olmalarning tagi yumshatiladi. Olma har yil hosil beradi. Bog'da bodom ham bor, uzum ham bor, teraklar hisobsiz. Mana shu teraklardan sotib shu yil bir ko'pri ham qurdim. Bizda dorivor o'simliklar ham ko'p. Olqor bor, zanjabil bor, kiyigoti bor, kiyigotining ikki xili bor, yalpizining ham ikki xili bor. Mana bu olma xubani olma. 5 yulduz ham deydi. Yuqorisini kessangiz 5 yulduzning o'zi bo'ladi. Endi bu olma hosilli olma. Agar oziqasini berib, suvini vaqtida qo'ysangiz, har yili hosil beradi. Bozorda eng oldi ketadi. Hozir uzilishiga bir 15-20 kun bor. Oktyabrning 15-lardan keyin bemalol uzib, yashiklarga sop saqlasa bo'ladi. Albatta, bog' parvarishi ishning ko'zini bilgan odam uchun qiyinchilik tug'dirmaydi. Avvalo yaxshi niyat, undan so'ng g'ayrat, shijoat bilan qilingan parvarish, mehnat hamisha ko'zlangan natijani beradi. Haqiqiy bog'bon har bir niholni qadrlaydi. Serhosil ko'chatlar ekish va parvarishlashga alohida e'tibor qaratadi. Bog'imda mana yong'oqlarim bor, yong'oqlarni 12 mingdan 20 minggacha sotamiz. Yong'oqlarning 20 mingligi yuqagina bo'ladi. Nima uchun yong'oq ekdim? Ser hosil, keyin mag'zi insonlarga foydali. Bizga yong'oq ham daromad, tog'da yong'oq ham ko'p. O'qish kerak, o'rganish kerak, harakat qilish kerak. Hozir inson xor bo'lmaydi. Men shunga erishdimki, oldin mana shu atrofgina 15 sotik tomorqam bo'lsa, shu o'ylaymanki, agar 1 gektar tomorqa bo'lsa, bir oyla shu 1 gektar yeriga mana bo'ldi, mashg'ul bo'ladi. Shundan kuni ham o'tadi, mashina ham oladi, o'g'lini ham uylantiradi, qizini ham turmushga beradi, hammasini qilsa bo'ladi. A mehnat, mehnatning tagi rohat. Mehnat kishini ulug'laydi mana. Rahmat mana meni ulug'ladi mehnat. Bor gapki, bugun uy sharoitida o'zini o'zi band qilib ishlayman deydigan inson uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Tomorqa esa daromad manbai. Faqat nima ekib, qanday parvarishlashni o'zlashtirgan insongina yutadi. Umuman mevaning serhosil, shu bilan birga bozorbob navlarini ekish, mehr bilan uni parvarish qilish lozim. Bu yumushlarni tomorqa egalari ishdan bo'sh vaqtlarida amalga oshirishsa-da, uning zamirida tomorqadan unumli foydalanishni, aholi turmush sharoitini yanada rivojlantirishni, dasturxonlar to'kinligiga xizmat qilish maqsad qilishgani hech kimga sir emas. Zero dasturxonlarimiz to'kinligi kafolati ham shunda. Ramazon ota ham olma va yong'oqning serhosil bozorbob turlarini ekib, undan mo'l hosil olib kelmoqda. Bu yumushlarga farzandlari, nevaralarini ham sherik qilgan. Mana qarang, katta yong'oq. Shu yong'oqdan kami 3 xalta hosil olaman. 3 xaltani 30 kilodan hisoblasak 90 kilogram bo'ladi. Endi 90 kiloni 15 mingdan sotsak milliondan oshib ketadi. Xuddi shunday usta bog'bonlardan biri Bandixon tumanidagi Xo'jayipok mahallasidagi tog' yon bag'irlari, adirliklari va cho'l zonasi Nuroniy Tojimurod Ergashev sa'y-harakati bilan bog'ga aylantirilmoqda. Aslida keksa yoshli Tojimurod bobo Ergashev o'zidan bog' qoldirish niyatida tinib tinchimaydigan insonlardan biridir. Shu sababli u Bandixon tumani Xo'jayipok mahallasi hududidagi cho'l zonasidan 37 gektar yer maydonini o'zlashtirdi. Albatta, cho'l zonasida suvning bir tomchisi ham qadrli bo'lib, zarga teng.
Suvsiz cho'l adirlikdan yer ochgan mirishkor suv tejashda o'ziga xos texnologiyani yo'lga qo'ygan. Shu bois katta maydonni sug'orishga mo'ljallangan hovuz ham qurildi va barcha dalalarda intensiv usulda tomchilatib sug'orish texnologiyasi asosida sug'orish ishlari olib boriladi. Tashkil etilgan Xo'jayipok Toshkent mas'uliyati cheklangan jamiyatining dehqonlari tomonidan 16 gektar yerga bodom, 1 gektarda sarimsoq piyoz, 2 gektar yerda piyoz va 5 gektar maydonda g'alla yetishtirilyapti. Cho'lu biyobonni obod qilgan inson deya ta'riflanayotgan Tojimurod Ergashevning tajribasini o'rganish foydadan xoli emas. Kelajakda tadbirkor 2,5 million AQSh dollariga teng xorijiy investitsiyani jalb qilishni maqsad qilgan. Bu sarmoya evaziga yana qo'shimcha 120 gektar yer maydon o'zlashtirilib, pista, bodom va olxo'ri ko'chatlari parvarishlanib, intensiv bog' yaratish rejasi ham bor. Ushbu loyihalar tufayli korxonaning yillik eksport hajmi 0.8 million AQSh dollariga yetadi. Mahalliy byudjetga tushum prognozi esa 0.5 milliard so'mni tashkil qiladi. Toshkentda yashayman. Shu prezidentimizning gaplarini eshitib, to'lqindan mana shu cho'lga keldimda 35 gektar yerga suv chiqarib keldim. 7 gektar hazi bodom ko'chati ekdim. Bir 230 tub klapada vodiydan nog'ob ekdim. Mana pastni qarang, bodomni qarang, mana bodomlar egib, narag'i uzumlar egib tashladim men. Ammo cho'lda ishlasa bo'lar ekan qim. Bu metr job 6000 deb, faqat buning qadrini bilishimiz kerak. 120 gektar joyda bog'zor qilaman dedim. 10 gektar asi limonlar qilaman dedim. Bu limonlar bizda mana Tbilisda bir de shamolli ko'proq tog'dan bir shamoli bor. Lekin pastdan joy qildirib qo'yibman. Jizzaxlarda ko'rib keldim, shu tog'ni yorib turib, 3 metr pasta qilib, ustini yopib qo'yibdi. U sovg'im bilan. Shuni qilaman deb pastga joy ajratib, endi traktorlar kelsa nasib ishni boshlayman deb turibman endi. Umuman olganda viloyatda bog'dorchilik sohasi rivojlangan tarmoqlardan sanaladi. Aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashda ham o'z o'rni bor. Endi ushbu tarmoqni rivojlantirish ko'rsatkichlariga e'tibor qaratsak, 2023 yilda 128 ming tonna meva mahsulotlari yetishtirish prognoz qilingan. Viloyatimizda 2023 yil kuz oylarida 350 gektar bog'zorlarimiz va 280 gektar tokzorlar rekonstruksiya qilinib, o'rnida intensiv bog' va tokzorlar barpo etish rejalashtirilgan. Yurtimizda shunday tashabbuskor insonlar bor ekan, ularning ishidan zavqlanasan kishi. Bunday so'lam, go'zal maskanda yashashning o'zi bir baxt. Ana shu baxtning barqaror bo'lishi uchun har bir O'zbekiston fuqarosi sidqidildan harakat qilmog'i, o'z hissasini qo'shmoq lozim. Zero vatanni sevish, u bilan g'ururlanish, uning istiqboli uchun qayg'urish biz uchun ham qarz, ham farzdir.